Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda Baraka Uz kanali muxlislari. E'tiborlarga bugun biz 2025-yil 19 mart hafta kuniga chorshanba biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchg'oy qishlog'ida arzonchi akamiz Akbar Alining xonadonidamiz akalar. Egiz qo'ylar bormi, Akbarjon? Uchta egiz qo'ymiz, bitta qo'y. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Joningiz sog'mi? Charchamay. Aylanganlik salom. Ro'zalar bilan charchamay, yaxshimi? Xudoga shukr. Xudoga shukur, sekin. Qimir qimir qo'yib, egiz qo'ylarimiz bor. Tomoq qurib qurib yetib olyapmiz. Xudoga shukr. Xudoning nimasi? Ko'p gapiramiz o'sha hisobiga. Mana egiz qo'y. Tishlarini ko'rsatib qo'y, ba tishini so'raydi mana. Ha. Oltitami shunda? Ha, oltita, uchinchi bolalari mana. Nechta bolasi bu? Ikkita bolasi bor. Ikkita egiz qo'chqor sovliq ekan akalar. Ha, mana. Bak, bak. Mana qo'chqor sovliq. Nimasi, sorti yaxshi. Bunisi qo'chqormi? Mana qo'chqor o'xshayapti, qo'chqor. Ha, qo'chqor, qo'chqor. Mana sovliq. Ha, o'sha. Bak. Kel bak. Bor inangni mana. Juvon voy. Bunisi sovliq. Nechi pul ekan bunisi? Bunisimi? Ena bola. Buni 8 bilan xayri bor. 8 million kami bor, ha? Xayri bor. Akalar, 8 million so'm kami bor. 8,5, 9 degan bilan foyda. To'g'ri. Aloqaga chiqasizlar, ish bitaveradi. Ha, bo'laydi, qilib gapirib qo'ygan yaxshi. Xo'p, endi Yosh narsa, haligi qari qartan qo'y bas. Uchta egizimiz, bitta qo'chqorimiz, bitta qo'chqorim o'shani ham hozir ko'rsataman. To'sib turaman deydi. Ketmasin. Qaytar. To'sib turma. Endi buni qo'ydi. Bolalar qaysi? Buniki ikkita. Buniki ikkita zo'r mana. Qo'y bu baquvvat. Qaysi mana shu ikkalasimi bolasi? Ikki ham so'g'ib. Ikkalasi ham sovliq ekan. Mana bunlar. Katta qo'y bu. Katta qo'y ekan, ha. Ichidan ko'rsatib Endi men tepadan olyapman-da, mana akalar, ko'rsatay. Katta qo'y mana. Katta qo'y, mana qo'zilar. Zo'r narsa bolalar. Silliq. Mana shved rang qaysini bolasi? Ya'ni egizlik. Ha, nari egiz Ichidan ekan. ko'rsatib qo'y buni. Ichini ko'rsataylikchi. Mana. Mana akalar, oltita ekan. Mana qo'yda qarang janavar. Endi Akbar Ali nechi pul? Bunisimi? Aha. Buni 8,5 ozgina kami bor. 8 million 500 ming so'm ozgina kami bor. Egizi qara, mana bu yerda emib turibdi mana. Ha, yemayapti ekan. Endi u nariga egiz chiqaramiz baqa. Men baq to'sib turayapman. Mana qo'chqor qo'zimi bu, katta qo'chqormi bu? Shu ikki tish. Ikki tish. So'rag'lar bor. Mana bu qo'chqor sog'liq. Qorasi qo'chqari, qorasi. Ha, qorasi qo'chqor. Sog'liq. Mana shved rangi sovliq, ha, jigar rang. Ha, jigar. Коричневый. Bu ham yosh qo'y. Voy jonivor. Ichini ko'rsatib qo'ying mana. Yo'q. Nechta bu? To'rttami? Oltita ekan, ha? Oltita ekan. Buni ochiq holatda. Bunisi nechi pul? Aha. Aha. Yo'q, to'g'risi. Nechi pul? Buni 8 million, ozgina kam bor bunisi. Akalar, Yaqin yaqin. narxlar nima deyapti? 9. Kommentariyada o'z izohlarni qoldirasizlar. Mana akalar. Vasallo deyman. Endi самый главный joyiga keldi. Bu yerda mana qo'chqor ali bor ekan. Nechi pul bu qo'chqor alimiz? Yomon. Uruqqa deganlar. Ammo eti pastroq ekan, ha, suyak katta ekanda. Maydonda. Akalar, suyak katta ekan, ko'ryapsizmi? Qo'ydi. Bo'yi ham nechi Ariq, chiqadi ha. o'zingiz bo'yi ham? Bo'y juda necha? Bo'yi ham katta. qo'y. 90 chiqadimi? Bu 90 90 oshiq chiqsa 90 kerak. oshiq chiqadi. Metrlab o'lchab kerakmi ya bir? Farqi yo'q, metrda aytgan chiqadi Qo'ydi metr. metr turib so'ridan qayda aytganlar. To's borlar qo'y. Ichida ko'rsatib qo'y mana uni mana. To'sib, to'sib, to'sib. Ikkita. Ikki tish ekan u. Ikkita hali. Yosh ekanda Ikkita hali. hali. To'xta, bu Qirg'izistondan o'tgan shekilli bu. Bizniki qirg'iz bu. Masalan, Edilboy deydi-yu, Odilboy. Mana akalar, shu mana. Qirg'izistondan o'tgan ekan hali Edilboy deysizlar. Og'ildi qara, og'ildi. O'sha qo'chqorimiz. Hali uruqqa Yo, so'rag'anlar bor. Menda bor metr moyna deydi. Qul chiqib oldi. Metr shart ham. Ha, shart emas, o'zi ko'rinib turibdi. Mana qo'ydi qara. Ko'rinib turibdi. Ana, sizni bo'yingizga qarab. Gavdasi ham katta. Akalar, qo'chqorga qancha beramiz endi? Nima deysizlar endi? Buni qarang janavar. Nechi pul deydi ekan, ha, narxini, ha, shunisi qiziqda menga. Narx qiziq, narxi. Turorsan mana. Kim? To'q. 92. 90. 92. 90 hali. Xo'p, Qo'ydi qarang. nechi pul, nechi pul? Janavarni qarang. Qo'chqorimiz nechi pul? Bunisi 6,5 million kami bor. 6,5 million kami bor, ha? Dastlabki vodiy bo'ylab, lekin dastlabkasi bor qo'ylar. Hammasini. Ha. Akalar, vodiy bo'ylab dastlabkasi ham bor. Aloqa uchun telefon nomerimiz 91lik 91lik 138 138, aha. To'xtang, kirib ketib qolmasin. TikTokka ham olamiz bular. Ha. Akalar, manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoq qishlog'ida arzonchi Akbar Alining xonadonida bo'ldik. Kelaverasizlar mana, chiroyli qilib ishlarni bitirib beraveradi. Xullas, mana 3 ta egiz qo'yimiz bor. Aytganmanda men egiz qo'y kelib qolsa chiqarib qo'yavering, obunachilar so'rayapti deb. O'shaning uchun aloqaga chiqib kelaverasizlar, заказ bersalar ham jo'natib beraveradi. E'tiborlaring uchun rahmat.